Biz yana o'sha Robloxdan Muhammad Game Brookhaven o'ynaymiz. Do'stlar, Brookhaven ikkinchi qismni like ko'paytirib tashladinglar. Ikkinchi qism chiqsin deb. Mana ikkinchi qism chiqdi. Bu safar sherigim bilan o'ynayman degandim. 50 ming 50 ta like yig'dinglar. Rahmat. Mana Muhammadxon 459. Salomlash. Hammaga salom. Sherigim bilan o'ynayman degandim. Aktiv bomba qilib yuboribsizlar. Endi o'ynayapman. Hozir mashina tanlaymiz. Like va podpiska bo'lib qo'yinglar. Bu videoyimni hamma ko'ryapti. Shuning uchun ikkinchi qismini oldim. Like bosib tashlayapsizlar. Bomba bo'lyapti. Likelar ko'payib ketibdi. O'shaning uchun ikkinchi qismini oldim. Men kiryapman hozir. Sherigim sal internetda muammo bor sherigimda. Shuning uchun kira olmayapti. Sizlarga bu yerda pul yig'ishni o'rgataman. Hozir mashina kerak bizga, mashina. Mashinasi borsa bo'ladi. Mana men kirdim. Mana do'stlar, mana shu Summer Carnival degan joy bor. Bu yer akva deymani park. Mana bu yerda mana shu narsalarni ko'p bo'ladi. Ha, ko'p bo'ladi. Shulardan olasizlar. Keyin ulardan mana bu yerda turgan narsalarni ko'paytirasizlar. Chiptalar bu. Bular chipta. Bu narsa do'stlar, bu yerda akvapark cho'milsa bo'ladigan narsa. Uy ekan. Bu yerga kirib bo'lmayapti. Do'stlar, mana bu yerda cho'milaveramiz. Voy! Mazza, chuqur ekan. Yo'q, sizlar ham o'ynang bu o'yinni. Juda ham qiziqarli do'stlar bilan ayniqsa. Oh, kalla tashlayapman. O, balonchilar bor ekan bu yerda. Kiyib olsa bo'lmas ekan, kiyib olsa. Hop. Oh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah. Oh. Do'stlar, sizlar ham bu o'yinni o'ynashga tavsiya beraman. Tavsiya etaman. Bu o'yinni o'ynab ko'ringlar. Juda ham qiziqarli. Menga mashina kerak-da, do'st. Oshna qayerdasan? Men mashina topyapman. Uyonmaya do'stlar, bu mashinani qarang. Zo'r mashina. Yo'q, wow. Ey, men Mana politsiyachi mashina. Politsiyachi ekan, yo'q, bular shart emas. Bu yerda nima do'stlar, aytib yuboringlar. Samokatmi? Yo, nima bu? Velosipedmi yo skutermi? Kommentariy yozib yuborasizlar do'stlar. Yo'q, orqa balon chiqdi. Orqa balon yeriga tegmayapti ham, aylanmayapti ham. Sherigim Muhammadxon ancha ko'rinmayapti do'stlar. Men boshqa yerda. Video shu joyda tugadi do'stlar. Xayr. Hammaga xayr. Like va podpiska.